Qo'llar ochib oldim. Mana hidra tugatganmiz ekan. Ikkinchi sekshenni boshlaymiz. Demak, section açamaz. Section. Va bunga ID beramiz. Main misol uchun. Sectionlarga odatda main beriladi. ID. Va uning ichida container. İçinden flexbox. Container nima uchun? Elementler, mana ikkita element, mana bu va mana bu. Elementni sentrga qo'yish uchun va ikkalasini yonma-yon qilish uchun flexbox. Chap tarafda endi div ochamiz. Chap tarafga div va chap tarafda divning ichiga demak, bu h4 bo'lsin misol uchun va buni klassiga section sub title deymiz. Subtitle. Control V. Bunu tekrardan. Mana bu. Control C. H1'ın içinde. Ve bunu klasiğe. Ve bunu section subtitle. Mas şunçaki subtitle deyilik. Bu main title olsun. Main title. Control V. Mana bu tekrardan çizip varken. Bunga div. Va buni klassiga line berib ketaman. Buni divdan foydalanib chizamiz. Mana bu chizig'i. Tegidagi mana bu chizig'i. Hop, endi paragraf. Paragraf buni klassiga main paragraf. Main paragrafni olamiz. Ctrl V. Va yana demak, mana bu silkamikan yoki text mi gene bu? Paragraf klasiga subtitle mi? Subtitle subtitle da mana chizib olib tashlasam bo'ladi. O'zi bitta so'z bu. Control V. Yo'q. Control C. Control V. Tegidan button klasiga main button. Ctrl V. Ya olurum buraya. Ctrl V. Bo'ldi. Chap tarafını tugatdim. O'ng tarafiga o'taman endi. Div. Va o'ng tarafiga rasm. Export. Ha, bitta konteyner, bitta flexbox ichida yoziladi. Hop, image frame mana qaranglar, hozir men buni bosganimdan faqatgina men buni o'zim kapret bo'lyapti. Lekin bu yoqdan chiqib men frame ni bossam, o'sha hammasini belgilab beryapti. Orqasidan men bular nimalar bilan to'g'rilarmi? Hop, shuna holatda kapret qolish kerak buni. To'liq holatida zagruzkaga tushadi bu. Zagruzkaga o'tamiz. Va bunga main image bor deylik. Image bir. Yes. Ctrl C. Yok. Ctrl X. Lesson içine barıp. Skills içine kırıp. Image popkan içine kırıp. Ctrl V. Ve bunun namını image bir gözgertirem. Şunu çekeyim. Ana. Şimdi o tarafı kırasını koyalımız. Image. SRC'ga toçka slash image popkan ichida image 1. Natijani ko'ramiz. Bizda rasm bor, flexboximiz ishlagan, konteynerimiz ishlagan. Demak, rasm razmeri juda ham katta ekan. Rasm razmeri juda ham katta. Shuning uchun rasmga width berib ketamiz. Width 400 piksel. Balandligi avtomatik kamayadi. 500 qilaylik. Rasm buzilib ketmasligi uchun. Endi o'ng tarafga o'tamiz. Birinchi sectionga class beramiz. Class dark bg deymiz. Dark background degani.
CSS'ga borib. Seçiş stylelerde köpetirgen mi zaten ha? Demek main section .txt css. Bu styles ümumi buladı, ümumi dark bölge. Şunun için background color, ne için verdim bunu dark bölgeni? Bana bu fonda, orka fonunu özgertiriş için bana background color'dan rengi olamaz. Ctrl C, Ctrl V. Ve section'a dark bölge verdik miyimce? Bana. Demek dark bölge verilgen joyda color'lar ok olsun, tekisi rengi. Hammasining rangi oqqa o'zgaradi. Endi birinchi bo'lib men subtitle'dan boshlaymiz. Subtitle demak font weight gacha olsak bo'ladi. Va main section'ga borib subtitle ham umumiy menimcha subtitle ko'p joyda ishlatamiz chunki buni. Demek subtitle'ga klasını verdik ve main title endi. Main title'ga style'larını alıp .txt main title. Mana. Natijani ko'ramiz. Demek main title ham bor bizda. Endi main paragraph .txt main paragraph. Main paragrafda style'larni olamiz. Font style'ga olsak bo'ladi. Mana. Kerak emas xatolar o'chiramiz. Tepada ham bor. Natijani ko'ramiz. Demak, bu ham style'larni oldi. Endi subtitle button qoldi. Main button. Bunga boramiz. Va border radius bilan buni olamiz. Bu endi main button. Bu ham umumiy style .txt main button. Background color var bizda va border radius. Padding beramiz. Padding tepadan 10 piksel, ikki yondan 20 piksel. Na border name. Border name. Wow. Endi bununga margin top 10 piksel. Yana qaysinga margin top berish kerak? Main paragrafga margin. Main paragrafga margin tepadan 10 piksel, 2 yondan 0 bersak, hozir bu tepasidan yetkazdan joy ochadi. Endi uni orasida masofani ozgina ko'paytirishimiz kerak. Yana umumiy style yozib olaman. Gap. Misol uchun gap 100 piksel. Shu gap kerak joyda ishlatib ketaveraman bu gapni. Flexbox yoniga hozir gap yozsam, ichidagi o'ng va chapning orasida 100 piksel joy ochib berdi mana. Endi sectionlarda hammasiga bu ham umumiy style. Sectionlar hammasida padding bo'lsin, tepapastdan 50 piksel, 2 yondan 0 padding bo'lsin. Mana. Birinchi sectionimiz tayyor. İkinci sectionga o'tamiz. Kurslar haqida ekan. Demak, section ochamiz. Main sectionga umuman style ham yozmayapmiz. Style ichida yani bunu açamız. Kurslar. Toşka CSS. Bu arada bunu ulayımız. Link. Hrefke toşka slash. Style seçide. Kurs CSS. Bana. Ve section açamız. Section. Bunu ID'siga. Kurslar da yazamız. Bunun içi de. Main title var. H2 ve klasiga main title. Ctrl V. Line çizmemiz o. Line. Toşka line. O, width 100 piksel olsun.
Balandligi 5 piksel bo'lsin. 50 kvartım 5 piksel. Border radius 10 piksel. Background color'ı mana yashillar. Natijani ko'ramiz. Mana chiqdi u. Faqat juda ham qalin, 3 piksel qilsak bo'ladi. Border, keyin radius. Border o'zini berib qo'yibman. Mana. Margin top kerak ekan ozgina. Margin top 10 piksel. Mana. 120 qilib qo'ysak ham bo'lar ekan buni uzunligini. Bo'ldi. Endi Obsession. Bunga ham dark bag'ga berib ketamiz, chunki buni ham background dark. Va buni ichida main title ochdik. Buni yangini o'rnatsak. Dark bag'ga yozdik-ku, hozir nima ishlamadi? Dark bag'ga. Dark bag'ga mana. Va HTML'da dark. ID'ni ichiga yozib qo'yman buni. Uzr. Class bu. Mana. Endi bunga container kerak mi desak? Kerak emas. Chunki container yo'q bu yerda. Flexbox ham kerak emas. Shuning uchun shunchaki echikni ochib ketdim. Undan keyin paragraf ochamiz. Va klassiga main paragraf ichiga mana bu text. Ctrl C, Ctrl V. Hop, tagidan button ekan. Button uni klassiga main button ichiga mana bu text. Demak, natijani ko'ramiz. Main BNT bo'lib qolibdi, button. Bizda button tekstlar tayyor, line chiqmadi faqat. Mana bittan keyin točka line divni ochib ketamiz. Bizda line ham bor endi. Hop, endi main title ikkita bo'lar ekan bizda. Main title juda ham katta edi mana bu. Hop, ikkita bo'lar ekan main title'imiz. Buni style'larni olamiz. Va umumiy style bo'yam, style CSS'ga kirib, točka main title. Bu ikkinchisi endi. Ctrl V. Hop, main title chiqdi bizda. Text align center bor ekan, bu kerak emas, buni tashlaymiz. Mana. Endi CSS ga boramiz, chaqiramiz. Kurslar deb ID bergan edik. Kurslar sectionida hamma tekstlar centerda tursin deymiz. Kurs courses ID courses. Nima uchun ishlamadi? Nima uchun ishlamadi? Kurslar. HTML'da ham ID'de kurslar. Text align center ishlash kerak bu. Link noto'g'ri ulangan. Mana link ham to'g'ri. Tak tak. Nima bu ishlamayapti? ID bu. Class verilib olsa ikkita class bo'lib qoldi. Problema. Ctrl V o'chiramiz. Kurslar. Mana buni tochkaga o'zgartiramiz. ID nima ishlamadi hozir? Reshetka bilan chaqiramiz ID'ni. Text align center. Buni ichidagi line bor. Tushunmadim nega bor. Buni ichida line bor. Bunga merge 0 avto bersak. 0 avto. Bu ham centerga boradi. Endi buni ichida paragraf bor. Tochka. Kurslar ichida paragraf bor. Bunga widthga 50% beramiz. Mana. Va merge 0 avto beramiz. Merge
0 avto. Bu ham sentrga boradi. Va bunga merjan 0 avto emas. 20 piksel avto beramiz ekan. Mana. King sessionimiz ham tayyor. Hop. O zadaniya bo'ladi. Mana buni o'zingizlar qilishingiz kerak. Bunoq kartaga so'rib zerik ketganmisiz? Flexbox i container bo'ldi. Bo'ldi. Buni yasab ko'rsatdim. Buni ham o'zingizlar yasashingiz kerak. Mana kartni ham. Bu ish emas buni yasash. Buni hozir yasab ko'rsatdik. Qarochi oxirigacha o'zingizlar qilasizlar. Mana shu yerda. Men mana shuni yasab beraman tugatganingizdan keyin.